Rayhon, ısırık, yalpız ve keşniç. Gündelik hayatımızda istimol qilinadigan ushbu o'simliklarının foydali xususiyatlarini borligini yaxshi bilamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, bularning 700 dan ziyod turi aynan O'zbekiston hududida uchraydi. Savdo-sanoat palatasi va viloyat hokimligi hamkorligida tashkil etilgan yarmarka ham mazkur mavzuga bag'ishlandi. Viloyatimiz miqyosida dorivor o'simliklar ishlab chiqaruvchilar, yetishtiruvchilar, tadbirkorlar va fuqarolar o'rtasida ular kooperatsiyasini yo'lga qo'yish maqsadida savdo yarmarkasi tashkil etdik. Savdo yarmarkasini tashkil etishda viloyat hokimligi, viloyat savdo sanoat palatasi, adliya boshqarmasi va qishloq xo'jaligi boshqarmalari bilan birga hamkorlikda ishlar olib borildi. Bu kabi tadbirlarni tashkil qilinishida o'zaro faqat manfaatdor bu yerda tadbirkorlar. Mana shu tadbirlardan manfaatdor tadbirkorlar deb bilamiz, chunki o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, mana o'zlaringiz ham guvoh bo'ldinglar. Qaysiki tadbirkor kelgan bo'lmasin, hammasi bir-biri bilan o'zaro tajriba almashib, hattoki joylarini so'rab, o'sha dala joylarga, ishlab chiqarish joylarida va o'sha mahsulot yetishtirilayotgan dala joylarga chiqib, ayrimlari o'zlarida yo'q mahsulot turlarini o'zlarida ishlab chiqarish yoki bo'lmasa o'sha qadoqlash yo'nalishlari bo'yicha, ishlab chiqarish yo'nalishlari bo'yicha va dorivor o'simliklarni parvarishlari bo'yicha o'zaro fikr almashdi, tajriba almashdi. Shu kuni ko'rgazma ham tashkil qilindi va tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar namoyish etildi. Savdo bilan shug'ullanuvchilar va sohaga qiziquvchi ishbilarmon yoshlar tashrif buyurishdi. Ular viloyatimiz hududidagi madaniy holda o'suvchi giyohlarni yetishtirish, qayta ishlovchi va qadoqlovchi xususiy korxonalar haqida zarur ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Aytib o'tganimiz, dorivor o'simliklar bugungi kun tibbiyotida qo'llanuvchi dori-darmonlar tarkibining 40-47%ini tashkil etadi. Qashqadaryo viloyat savdo-sanoat palatasi yaxshi tadbir uyushtirgan ekan, ya'ni dori o'simliklarining savdo yarmarkasi. Bu bizga yana yangidan-yangi imkonlarni ochmoqda, chunki dorivorchilik bo'yicha shug'ullanadigan tadbirkorlar va o'rmon xo'jaligidagi dori o'simliklar shug'ullanadigan xodimlar kelishgan va o'zlarining dori o'simliklari bilan shu yerda qatnashmoqda. Bu bizga birgalikda hamkorlikda ishlashga asosan turtki bo'lmoqda. 2019 yildan buyon shu dori o'simliklarini eksporti bilan, ya'ni 100% eksport bilan shug'ullanamiz asosan va bizning faoliyat turimiz 100% eksportga qaratilgan hisoblanadi. Va to'g'ridan to'g'ri birgalikda aholi bilan birgalikda ham ishlashni yo'lga qo'yganmiz va aholi xonadonlariga ham gul ko'chatlarimizdan, urug'larimizdan berib, birgalikda 2019 yildan buyon birgalikda faoliyat olib bormoqdamiz. Aslida esa serquyosh zaminimizda unib chiqqan har bir nihol shifo baxshdir. Mazkur imkoniyatlardan unumli foydalanish va tabiat mo'jizalarini asrab-avaylash barchamizning burchimizdir.